Ispaniya 2050 yilgacha o'z elektr energiyasini butkul qayta tiklanuvchi manbalardan olish va ko'p o'tmay qazilma yoqilg'ilardan butunlay voz kechishdek o'ta dadil rejani e'lon qildi. Asr o'rtasiga borib, mazkur rejaga ko'ra issiqxona gazlari 90-chi yillardagidan 90%ga kamaytiriladi. Bu rejani amalga oshirish uchun Ispaniya hukumati kelgusi 10 yil ichida har yili hajmi 3000 megavattga teng shamol va quyosh energiyasi qurilmalarini o'rnatishga bel bog'ladi. Mana bunday shamol fermalarini Ispaniya bo'ylab tobora ko'p uchratish mumkin. Ularning soni bugun 4,5 mingta ekan. Savlatini qarang, xuddi fantastika filmlaridagi qurilmalarga o'xshaydi. Har bir charxpalakning diametri 100 metrdan oshiq. Mana shu bahaybat charxpalaklar tabir joiz bo'lsa shamoldan hosil oladi va bu elektr energiyasiga aylantiriladi. Ular shunchalik samaraliki, bu yil Ispaniyada ishlab chiqarilgan elektr energiyasining salkam 20% mana shu shamol fermalaridan olingan. Qiyoslash uchun aytadigan bo'lsak, Ispaniyada aktiv bo'lgan 7 ta yadroviy reaktor ham mamlakatdagi energiyaning 20%ini ishlab chiqaradi. Shamol kuchli bo'lgan kunlari Ispaniya elektr ta'minotidagi shamol hissasi bundan ancha oshib ham ketadi. Masalan, 2015-yilning noyabrida Ispaniya yarim orolida iste'mol qilingan elektrning 70% shamol turbinalaridan olindi. Bu o'z navbatida elektr narxiga ham ijobiy ta'sir qilgan. Bu yil energiya o'tgan yilga qaraganda 46%ga arzonlashdi. Ispaniya uni hatto eksport qilmoqda. Hukumat qazilma yoqilg'i sektoridan voz kecha boshlar ekan, undagi ishchilarni qayta o'qitib, qayta tiklanuvchi energiya sohasiga jalb qilmoqda. U 2030 yilgacha barcha yadroviy reaktorlar va ko'mir bilan ishlaydigan elektr stantsiyalarini yopishini e'lon qildi. Men kezayotgan zamin Ispaniya janubidagi Andalusiya viloyati. U mamlakatning shimoliy va markaziy viloyatlari bilan solishtirganda shamol bo'yicha ilg'or o'rinlarni egallamas, ammo quyosh energiyasi bobida unga yetadigani yo'q. Darhaqiqat, yiliga o'rtacha 320 kun quyosh charaqlab turadigan bu viloyat mamlakatdagi eng serquyosh hududdir. Shunday ekan, bu hududda quyoshdan elektr energiyasini olish ishchil yo'lga qo'yilmoqda. Ularni nafaqat hukumat binolari, xususiy fermalar yo uylar tomida ko'rasiz, balki qishloqlar yo'l chetiga o'rnatilgan chiroqlarni quvvatlantirayotganiga guvoh bo'lasiz. Shamol turbinalaridan farqli o'laroq, quyosh panellarini o'rnatish oddiy xo'jaliklar uchun hamyonbop. Richard Kayser 4 yil avval Londondagi hayotini yig'ishtirib, oilasi bilan Andalusiyadagi mana bu 5 gektarlik tashlandiq yerga ko'chib o'tdi. Ko'p yillar uning orzusi fermerlik qilib, tabiat qo'ynida yashash edi. U o'z qo'li bilan toshlardan tozalagan bu cho'qqida uy qurib, bugun 370 ta zaytun va 150 ta bodom daraxtidan meva olyapti. Ammo ihotalangan hayotning o'z noqulayliklari bor albatta. Bu yerlar elektr tarmog'iga ulanmagan. Biroq Richard bu muammo yechimini ham tabiatdan topdi. Bu yerda qancha panelingiz bor va bu qancha elektr ishlab chiqaradi? 15 ta panel. Har biri 250 vatt ishlab chiqaradi. Bu salkam 4 kilovatt degani. Bu yerdagi kabellardan batareyalar saqlanuvchi xonagacha yo'lda 10% energiya isrof bo'ladi. Va bu sizning xo'jaligingiz uchun yetarli, shundaymi? 3 yotoqxonali uyni shunday ta'minlayapmiz. Xuddi oddiy ta'minotga ulangandek. Kir mashinasi, idish-tovoq yuvish mashinasi, muzlatgich, televizor, qahva mashinasi, hokazolar. Kayser oilasi uchun butkul elektr mustaqilligi hozirgi kungacha 18 ming yevroga tushdi. Kimdir uchun bu qimmat, kimgadir qimmat emas, ammo tabiat uchun uning foydasi bebaho. Richardning aytishicha, bu yanada arzonroq bo'lishi lozim. Unga erishish yanada osonroq bo'lishi kerak. Ko'proq kompaniyalar bo'lishi lozim. O'z iste'molingiz hajmini boshqarishni ham o'rganishingiz kerak. Ispaniyada menikiga o'xshagan firmalar juda ko'p va ular faqat quyosh energiyasi ishlaydi. Shunday ekan, texnologiya ham rivojlanib, kichik xususiy shirkatlar ko'paygan. Ularni o'rnatish ham osonlashib qolgan ancha.
Richardning oilasi uchun buncha energiya yetib ortishi ham mumkin edi, ammo uning yeri dengiz sathidan 1 kilometr balandlikda joylashgani sabab suvni 150 metr chuqurlikdan qazib olish uchun suv nasosini ishga solish kerak. Bu esa oila ishlab chiqarayotgan elektr energiyasiga eng katta yuk bo'lyapti. 2,5 kilovatt suvni chiqarishga ishlatiladi. Kuniga 4 va 6 ming litrcha suv olamiz. Hammasini ishlatmaymiz albatta. G'amlab qo'yamiz. Bu suvni yerni sug'orish uchun ham ishlataman, lekin odatda qishda sug'orishga hojat yo'q. Demak, qishloq xo'jaligi maqsadlari haqida gapiradigan bo'lsak, elektr energiyasi sizga faqat sug'orish uchun suvni chiqarishga kerak, shundaymi? Faqat sug'orish uchun. Chiqqan suvni sisternalarda saqlayman va mana bu quvurchalar orqali daraxtlarni sug'oraman. Fermer qo'lda yig'ib olingan zaytun mevalarini maxsus tegirmonga olib boradi va undan olingan yog'ni bozorga sotadi. Richardning terrasa shaklidagi yeri bo'ylab o'rnatilgan chiroqlar ham individual tarzda energiyani quyoshdan oladi. Texnik jihatdan bu oson ish emasdir. Har qalay ancha narsa o'rganishga to'g'ri keladi. Mana bu ikkita kabel quyosh panellaridan keladi va regulyatorga o'tadi. U keyin batareyalarga zaryad beradi. Bu yerda mana 8 ta batareya ham bor. Har qaysi 6 volt. Birgalikda 48 voltlik bir tizim. Mana bu narsa zaryadni boshqaradi. Kun boshida batareyalar bo'shab qolgan va quyosh endi chiqqan vaqti bu sistema imkon qadar ko'proq energiyani olib kelishni boshlaydi va 8 soatcha zaryad qiladi. Yetarlicha zaryad qilgandan keyin u muallaq bir siklga o'tadi, ya'ni sekin-sekin qo'shimcha zaryad qilib turadi. Quyosh botganda esa tizim o'zini o'zi o'chiradi va uxlaydi. Mana bu qurilma inverter deyiladi. U batareyalardan chiqadigan zaryadni elektr energiyasiga aylantirib beradi. Uni aslida kattarog'ini olishim kerak edi, chunki u faqat 3,5 kilovattga mo'ljallangan. Agar juda ko'p elektr iste'mol qilib yuborsak, u men batareyalarimni himoya qilishim kerak deydi va tizimni o'chirib qo'yadi. Svet o'chadi va 5 daqiqadan keyin yana yonadi. Texnologiya kundan kunga rivojlanib bormoqda. Yashil energiyani rivojlantirishga bel bog'lagan hukumat innovatsiya sohasiga ham pul tikmoqda. Vaqt o'tishi bilan bu kabi batareyalarning ham umr muddati ancha uzayishiga erishilishi kutiladi. Qanday bo'lmasin, Richard oilasi bilan o'zi orzu qilgan tabiat qo'ynidagi hayotni kechiryapti. Uning hatto basseynini tozalaydigan filtr qurilmasi ham quyosh energiyasi yordamida ishlaydi. Lekin Ispaniya quyosh energiyasi bo'yicha hozirgacha boshqa Yevropa davlatlaridan orqada edi. Bunga 2013 yil iqtisodiy inqiroz tufayli kiritilgan quyosh solig'i sabab bo'ldi. Ko'plar bema'nilik deya ta'riflagan bu soliqqa ko'ra, quyosh energiyasidan hosil olgan kompaniyalar va uy xo'jaliklari davlat byudjetiga soliq to'lashlari kerak edi va bu o'z navbatida sektorning beliga tepdi. Ammo bu yil bahorida yangi hukumat soliqni bekor qildi va Ispaniya quyosh inshootlarini o'rnatish bo'yicha zudlik bilan Yevropada birinchi o'ringa chiqib oldi. Sohaga investitsiya keskin ko'paygan, chunki kompaniyalar energiyani davlat tarmog'iga ham sotishlari mumkin. Ibrat Safo, BBC, Andalusiya.